Şu adam boy bolsun. Fakat şu adam boy bolsun. Sekin sekin boy bolur edik. Sekin kadirli kuzatuvchilar. Bugün Ravon TV'de biz Toshkent şehri Shayxon Tohir tumanidamiz. Gulzor ipakchiligimi bu yoqaki? Ipakchilik yo'q, Gulzor. Ha, Gulzor ko'chasimiz. General uzoqmi? General uzoq ko'chasimiz do'stlar. Mana navostroykamiz bor, 3 qavatlik. Aynan mana shu navostroykadan birlarni sizlarga taqdim etamiz. Albatta videoga like bosing, kommentariyada obязательно fikringiz qoldiring. Uyimizni tashqi fasadlarini ko'ryapmiz. Ravintindan chiroyli qilib remont qilingan. Ost qismida parkovkalar joylashgan. Ko'rib turganingiz ikki xonali asosiy eshigimiz. Mana pastga qaragan zinalarni ko'ryapmiz. Bu yerda podziemni garaji bor, ya'ni yer osti avtoturargoh. Bismillahir rohmanir rohim. Biz zina bo'ylab, ya'ni xonadonga kirib boramiz. Bu yerda podyezdga ham deraza rom o'rnatib qo'yilgan. Do'stlar, mana xonadonimiz asosiy eshigi. Sifatli, chiroyli eshik qo'yilgan. Yengil va qalingina elegant nomlangan eshiklarimizdan biri. Bu prixoshkamiz. Bismillahir rohmanir rohim. Xonadonga kiramiz. Prixoshkamizni ko'rsatamiz, do'stlar. Gretta 2,5 atrofida eniga, uzunasi 4 metrdan iborat. Bu yerda kiyim ilish uchun reshetkalar qo'yib qo'yilgan. Mana yuqorida chiroyli qandilni ko'ramiz. Qo'llarimiz eng sifatli tarkib qilingan. Biz o'ng qo'ldan boshlaymiz. O'ng qo'limizda birinchi san o'zilar, ya'ni hojatxonamiz. Unitas BD torat uchun va propina qo'l yuvish uchun joylab qo'yilgan. Yuqori patologda plastik, o'rtada plafon chirog'i bor ekan. Eshiklarimiz eng sifatli LDF eshiklar ko'rinib turibdi. Va keyingi xonamiz bu mehmonxona bo'ladi. Mehmonxonaning kirish eshigi ikki qanotli eshik qo'yilgan. Qo'li gul ustalar tomonidan ya'ni bezatilgan ekan. O'zingizlar buni guvohi bo'lyapsizlar. Albatta videomizga like bosib, kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Demak, uyimiz yuqori shiftda. Bu yerda natijani patolog atrofida qilingan va chiroyli bezaklar qilingan ekan. Mana o'rtada o'ziga xos qandilni ko'ramiz, ya'ni lyustrani. Bu yerda konditsionerni o'rnatib qo'yilgan. Konditsionerni o'rnatib qo'yilgan ekan. Va chiroyli suniyani polkalar qilingan ekan, do'stlar. Xo'p, keyingi xonamiz. Bu yerda spalni xonasi, juda ham katta spalni. Kattagina spalni, do'stlar. O'zini alohida garderobni shkafi, strojni shkaf o'rnatilgan va mana bu dekorativni deydi, nima deydi? Juda ham chiroyli bezak berilgan spalning, ya'ni bosh tomondagi ko'rinish. Yuqori patologimizda led chiroqlari o'rnatilgan atrofida va o'rtada chiroyli yana qandili bor. Do'stlar, aboylarimiz eng sifatli, qimmatbaho aboylarga o'zingizlar guvoh bo'lyapsizlar, do'stlar. Buni ta'riflab berishga mana nimaga salohiyatim yetmaydi desam ham bo'ladi. Xo'p, eshiklarimiz NDF. Bu yerda mana ko'chatlar ham bir qator terilgan, razetka hammasi shu yerda. Mana bu xona esa yana bitta san o'zil xonasi, do'stlar. Juda ham chiroyli vanna qo'yilgan, kirish mashinasi, unitaz birda hammasi mujassam. Devorimizda kafellar esa koreshniy rangda. O'zingizlar mana baho beringlar. Albatta. Bu kvartiramiz. Ikkinchi qavatda joylashgan. Bu yerda esa bolalar xonasi bor ekan. Mana bolalar xonasi ham juda ham chiroyli bezaklar bilan qilingan. Va haqiqiy bolalarga xos bo'lgan xona tayyorlangan. Devordagi aboylarimiz ham anatnonni chiroyli aboylar. Yuqorida esa
Mana shu uch ko'rinishdagi, oqsilli holatdagi qandilni ko'ramiz. Bu yerda bilmayman nima bor, shkaflar qilib qo'yilgan ekan. Eshiklar qilingan. Va kitob qo'yish uchun javon ham bor. Dars qilish uchun stol o'rniga. Kiyimlash uchun shkaflar ham qilingan ekan. Endi mana asosiy eshigimiz ko'ryapmiz. Asosiy eshik yonidan biz chapga burilamiz. Bu yerda yana bitta xona, bu mehmonlar uchun tayyorlangan ekan. Uyimiz juda ham chiroyli, juda ham shinam qilingan. O'zingizlar buni ko'rib bahosini beringlar. Mana haqiqiy o'zbekona qilib stol, ya'ni xontaxta ko'rpachalarni to'shab qo'yishgan. Bu yerda qandilni ko'ryapmiz. Bolalar xonasi bilan, ya'ni o'rtasida ikkita ko'zlik oynagromi o'rnatib qo'yilgan ekan. Do'stlar, xonamiz juda ham yorug'. Bu yerda ham plastik, ya'ni imzo plastik romlari bor. Endi pollarga vobshe gap yo'q. Mana ko'ryapsizlar, juda ham sifatli tarkib yotqizilgan. Sifatiga gap yo'q, do'stlar. Eshiklari ham o'zi mana shu aynan shu xonalarga moslangan, abo'ylar ham eng sifatli abo'ylar. Endi keyingi xonamiz bu kuxna, ayollar mashg'ulot o'tkazadigan xona desak ham bo'ladi. Bu yerda kuxna mebellarini ko'ryapmiz. Mana xaladini ko'ramiz, do'stlar. Mana eshigimiz ichkaroq olinganda va bu yerda bo'shliq joy qoldirib, aynan xaladilik uchun moslashtirilgan. Bu yerda kuxna mebellari ham eng sifatli mebellar qilingan. Albatta, mana o'zi sekin yopiladigan nimalar, mexanizmlar o'rnatilgan. Bu yerda uyimiz ikkinchi qavat bo'lishiga qaramasdan, ya'ni reshotka panjaralari o'rnatilgan. Yuqorida ham qandillar ham va konditsionerlar o'rnatilgan ekan. Hattoki televizor uchun ham maxsus joy qilingan. Albatta, do'stlar, uyimiz juda ham chiroyli, buni o'zingizlar guvoh bo'lyapsizlar. Qo'ldan kelgancha harakatni video qilishga harakat qildim. Sizlardan birgina iltimosim, like bosib, kommentariyada o'zingizlarning shaxsiy subyektiv fikrlaringizni qoldirasizlar. Nima ham deyardik, hammaga sog'liq, salomatlik tilaymiz. Keyingi videolarda ko'rishuncha xayr deymiz. Ravon TV bugun aynan sizlar uchun Toshkent shahri Shayxontohur tumanidan video olib bordi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.